Keldik. Tinchlikmi? Kirib qon topshirib chiq. Manam kiraymi, xola? Qon bering manam. Senmi? Bitta bitta kirg'izishadi, sen o'tir. Qaysi xonaga kirish kerak? Oxiridan ikkinchiga. Shu Ninadan qo'rqaman-de. Bo'la qol, Siroj. Bo'pti, omad tilaylar menga. Topshirdingmi, Siroj? Topshirdingmi deyapman. Voy. Qanisizlar? Qani? Hazillashma, o'tir. Ey, o'tir. Lazon? Siroj. I? Siroj. Siroj aka? Siroj, jinnimisan? Jinnimisiz, Siroj Ey, aka? meni qo'rqitmagin, Siroj. Siroj. Nafas. Ey, yo'qoli. O'tir. I, E, men sun'iy nafas bersa tirilardim. Shunaqa ham hazillashasizmi xonam yonida? Qo'rqdingmi? Esim chiqib ketdi. Ke, bitta o'p. Hammasi yaxshi bo'lib ketadi. Yoshligimda qo'lim yara bo'lsa, buvim yonlariga borardim. Vafo bo'ldi derdim. Keyin o'pib qo'ysalar, tuzalib ketardim. Yo'q. E. Mana vafo bo'ldi. Bu yoqdan o'psang, bu yog'iga ta'sir qiladi. U yoshligingizda bo'lgan faqat. Jinni shunaqa ham hazillashadimi? Ketdim man. Voy, qon bermaysan, to'xta. To'xta, voy.